Body kamerasi olayotganligi haqida ogohlantirmadingiz meni. Body kameram olayotganligi haqida rasmiy eshitmagan do'stlar. Ogohlantirganingiz yo'q, video tasvirim bor, ikkita bu ham bor. Mana qani, hurmat, qayerda ochiq hujjatlar taqdim qiling. Body kamerasi ishlamasa men taqdim qilishga majburmanmi? Ishlamasa, ishlamasini siz qayerdan bilasiz? Yo'q, men qayerdan bilaman? Body kamerasi ishlamayotgan yoki body kamerasi umuman bo'lmagan YP xodimiga hujjatlarimizni bermasak bo'ladi. Men buni quyidagi asos bilan tasdiqlab beraman. Body kamerasi yo'q degan jumla bilan body kamerasi ishlamayapti degan jumla bir-biriga teng bo'ladi. Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 1-dekabrdagi 975-sonli qaroriga asosan YPX xodimi xizmat vazifasini body kamerasiz olib borishi taqiqlanadi. Body kamerasi ishlash kerak, ham bo'lish kerak. Agar ishlamasa yoki bo'lmasa hujjatlar bermaymiz. Endi savol tug'ilishi mumkin, body kamerasi ishlayotganini qayerdan bilib olishimiz mumkin? Body kamerasining ekranida qizil yoki yashil rang yonib turgan bo'ladi. Agar ikkala rang bo'lmasdan qora ekran o'zi bo'ladigan bo'lsa, demak body kamerasining zaryadi tugagan yoki body kamerasi umuman ishlamayapti. Buni holatda biz YPX xodimidan boshqa bir body kamerasi ishlab turgan YPX xodimini chaqirishini so'rashimiz mumkin. Bo'lmasam hujjatlarni taqdim qilmaymiz. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Muhimi yo'l harakati qoidalarini buzmaydi. Sizlar bilan Jasur Beknaz qonuniy gaplashamiz.